Assalomu alaykum, kanalim a'zolari, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga qalampirlarimni ko'rsatib bir maqtanay dedimda, har doimgidek hosilim mo'l bo'ldi. Bugun sizlarga men pomidor sokida eng oson va ishonchli usulda bodring tuzlashni ko'rsatib beraman. Oldindan pomidorlarni yuvib, tozalab, to'g'rab oldim va to'g'ralgan pomidorlarni hammasini мясорубка dan chiqazib olyapman. Albatta, menda электронный мясорубка yo'q. Shuning uchun ручной мясорубка da qizlarim yordamida hamma pomidorlarni chiqazib oldim. Мясорубка dan chiqazib olingan pomidorlarimizni setkaga solib, suvini alohida chiqazib olamiz. Mana pomidor sokimiz tayyor. Keyingi jarayonga o'tamiz. Keyingi jarayonimiz oldindan sterillangan, yuvib tozalab olingan bankalarimizga bodringlarimizni joylashtirib chiqamiz. Hurmatli obunachilarim, siz mana shu pomidor sokida bodring tuzlashni ko'rsatib bering deb so'ragandingiz. Talablarga binoan mana eng oson usulda ko'rsatib beraman. Albatta, sizlar uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Oldindan yuvib tozalab olingan sabzavotlarimizni pomidor sokimizga solib olamiz. Yaxshilab aralashtiramiz va чеснок, murch, qizil bulg'or, qalampir, ko'katlardan хрен, укроп, kashnich solib, yaxshilab aralashtirib, sokimizni bir qaynatib olamiz. Men 3 ta qoshiq tuz soldim. Tuzni tabiiylarga qarab o'zinglar xohlagancha solishinglar mumkin. Mana bir marta qaynab chiqqandan keyin 2 qoshiqda shakar solib oldim. Tuzlarini kesadi shakar, mazasini shirin qiladi. Va bodring solingan bankalarimga pomidor sokimizni solib olamiz. Men mana shu usulda deyarli 20 yildan beri yopaman. Judayam ishonchli, hali biron marta pand bermagan menga. Oson. Sizlarga ham retseptni alandim. Pomidor sokimizni bankalarimizga solib olganimizdan keyin kattaroq qozon yoki kastrolkamizga iliqroq yoki issiqroq suv solib, tagidan salfetka to'shab, bankalarimizni solib, 15 daqiqadan dimlab olamiz. Hurmatli bekajonlar, ko'rib turganinglardan hech qanaqa soklarini to'kib almashtirmadim, qayta qaynatmadim. Eng oddiy usulda 15 minut dimlab oldim. Dimlab olingan bankalarimizga bir qoshiqdan 70% уксус solib olamiz. Va закрывайкamiz bilan bankalarni yopib tashlaymiz. Hurmatli bekajonlar, agar bu video siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, judayam xursandman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, dugonajonlar.